Assalomu alaykum. Yaqin daqiqalargacha hududimiz hayotida sodir bo'lgan muhim voqealar tafsiloti bilan efirda yangiliklar informatsion dasturi. Studiyada Sohibjamol Madrimova. Azaldan yurtimizda yosh ulug' insonlar hayoti va ularning ko'rsatgan jasorati-yu fidoyiliklari barchaga o'rnak sifatida ko'rsatiladi. Oramizda shunday insonlar borki, ular o'z taqdirini vatan taqdiriga bog'lab fidoyiliklar ko'rsatgan. Bugun ana shunday insonlar tomonidan yoshlar bilan o'tkazilayotgan uchrashuvlar yoshlarni vatanga muhabbat, ona yurtga sadoqat ruhida tarbiyalashda ko'mak bo'lmoqda. Mavzu davomini batafsil O'zbekiston jangchi faxriylari va nogironlari veteran birlashmasi tomonidan 50qal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 67-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida o'tkazilgan uchrashuvdan bilib olishingiz mumkin. 1978-1989 yillarda qo'shni Afg'oniston Respublikasi hududida xalqaro terrorizm va diniy ekstremizmga qarshi jangovar harakatlar olib borilgan edi. Mana oradan qancha vaqt o'tdi, qancha yillar o'tdi, lekin o'sha paytlarda qo'shni Afg'on tuprog'ida qonli janglarning jonli guvohi va ishtirokchisi bo'lgan xalqaro terrorizm va diniy ekstremizmga qarshi jangovar harakatlarda faol ishtirok etgan O'zbekistonlik 65 mingdan ziyod, jumladan 50qal'a tumanidan 195 nafar baynal milalchi jangchilar va ularning yaqinlarining yodidan o'sha janglardagi mudhish voqealar, qonli urushlar xotirasi ko'tarilgani yo'q. Yoshlar bilan bo'lib o'tgan mazkur uchrashuvda ushbu mavzular O'zbekiston jangchi faxriylari va nogironlari Abdulla Abduqodirov tomonidan ta'kidlandi. Bilim bo'lishi kerak. Har bir sohada ishlash uchun bilim bo'lishi kerak. Bilimsiz hech yerga bormaymiz. Bilimsiz hech urushdan qahramon qilib bo'lmaydi, tinch hayotdan qahramon qilib bo'lmaydi. Uchrashuv davomida yosh avlodni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash ishlarini yanada takomillashtirish, jangchi faxriylarining jasoratini sharaflash, qadr-qimmatini joyiga qo'yish hamda urush faxriylari va halok bo'lgan harbiy xizmatchilar xotirasini abadiylashtirish mavzulari yuzasidan yoshlar bilan suhbat bo'lib o'tdi. Shuningdek, yoshlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javoblar olishdi. Shundan so'ng yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda faol ishtirok etayotgan baynal milal jangchilarga O'zbekiston veteran jangchilari va nogironlari uyushmasi tomonidan ta'sis etilgan veteran ko'krak nishoni topshirildi. Ularning yoshlar bilan samarali ishlayotgani, yurtimizni yuksaltirish yo'lida fidokorona mehnat qilayotgani ta'kidlandi. Bir so'z bilan aytganda, bu kabi uchrashuvlar yoshlarda vatanga bo'lgan muhabbatni kuchaytirish barobarida uning har bir qarichini asrab avaylash lozimligini chuqur anglab yetishlariga xizmat qiladi. Darhaqiqat, baynal milal jangchilarning ko'rsatgan jasoratlari barcha yoshlarga o'rnak bo'lishga arziydi. Shu o'rinda yoshlar mavzusida gap ketar ekan, har bir sektor rahbarlarining joylarda o'tkazayotgan yoshlar bilan uchrashuvlari, ularning taklif va murojaatlarini o'rganishlari, iqtidorlarini yuzaga chiqarishlari uchun qilayotgan harakatlari yoshlarda vatan taqdiriga daxldorlik hissini kuchaytirmoqda. Dasturimizni 50qal'a tuman bosh prokurorining tashabbusi bilan Sharq Yulduzi ovul fuqarolar yig'ini hududida joylashgan 32-chi umumta'lim maktabida bo'lib o'tgan uchrashuv bilan davom ettiramiz. Tumanda yosh avlodning fuqarolik pozitsiyasi va faolligini kuchaytirish, ularni mustaqil fikrlaydigan, zamonaviy bilim va kasb-hunarlarni puxta egallab, xalqaro maydonda raqobatga kirisha oladigan barkamol shaxslar etib tarbiyalashga qaratilgan izchil ishlar olib borilmoqda. Natijada tumanimizning yoshlari ko'plab soha va yo'nalishlarda o'zlarining mahorati, shijoati, kuch-g'ayratini namoyon etmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning 2019 yil 27 dekabr kuni yoshlar bilan uchrashuvda belgilab bergan topshiriqlar ijrosi yuzasidan yoshlarning muammolarini o'rganish, fikr va takliflarini eshitish, shuningdek yoshlarning tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash, har tomonlama qobiliyatlarini yuzaga chiqarishda munosib sharoit yaratib berish maqsadida tashkil etilgan mazkur uchrashuvda tuman prokurorining katta yordamchisi Qurbanov, ikkinchi sektor a'zolari, korxona tashkilot va ta'lim muassasalari rahbarlari
vakillari, ikkinchi sektor hududidagi ovul fuqarolar yig'inlari va mahalla fuqarolar yig'inlari raislari, mehnat faxrisi Yusufboy Masharipov, shuningdek tadbirkor yoshlar, sport musobaqalarida g'oliblikni qo'lga kiritgan yigit-qizlar, maktabning yuqori sinf o'quvchilari hamda muammo va takliflari bor yoshlar ishtirok etdi. Uchrashuv davomida o'tgan yillar davomida amalga oshirilgan ishlar, kelgusidagi rejalar xususida gapirildi. Yurtimizda yoshlarga oid davlat siyosatining yangi bosqichga ko'tarilgani, yoshlarga yaratilgan imkoniyatlarning yanada kengayishiga xizmat qilishi qayd etildi. Shuningdek, yoshlar yangi loyihalarni amalga oshirib, tengdoshlarini ish bilan ta'minlash, yoshlar o'rtasida madaniy-ma'rifiy targ'ibot tadbirlarini kuchaytirish, yoshlarning bo'sh vaqtini ko'ngilli o'tkazish uchun sharoitlar yaratish kabi ko'plab masalalar yuzasidan taklif va tashabbuslarini bildirdilar. E'tiborga molik jihati, yoshlarning vatanimiz ravnaqi, uning kelajagiga befarq emasliklari, yoshlar tomonidan berilayotgan har bir savol va takliflardan sezilib turdi. Muloqot davomida o'rtaga tashlangan barcha masalalar, taklif va tashabbuslar bo'yicha sektor va soha rahbarlari zimmasiga vazifalar yuklandi. Eng muhimi, bu kabi uchrashuvlar tashkil etilayotganidan yoshlar manfaatdor va bundan juda minnatdor. Dasturimiz davom etadi. Bugun ko'pchilik orziqib kutgan oppoq qorning yog'ishi tumanimizga go'zallik va odamlarga xush kayfiyat bag'ishladi. Muxbirimiz Mehribon Nuraddinova bunday go'zal manzarani e'tibordan chetda qoldirmay, ijodiy jamoamiz bilan birgalikda odamlar quvonchiga sherik bo'ldi. Oppoq qor, bu tabiatning ajoyibgina mo'jizasi. Uni ko'rgan har bir inson ich-ichidan quvonishi tabiiy albatta. Bugun ham Ellikqal'a tumanida zamin uzra yog'gan oppoq qor yurtdoshlarimizning olam-olam quvonchiga sabab bo'ldi. Mana aziz yurtdoshlar, biz sog'inib kutgan fursat, ya'ni oppoq qorning yog'ishi bugun bizning Ellikqal'a tumanida ilk marotaba kuzatilmoqda. Ushbu yog'ayotgan oppoq qor barcha yurtdoshlarimizga a'lo kayfiyat ulashmoqda. Havo anchalik sovuq va qor yog'ishiga qaramasdan barcha yurtdoshlarimiz ertalabdan o'qishga va ishga a'lo kayfiyatda shoshilishmoqda. Ha, ko'rayotganingizdek ishga, o'qishga shoshilayotgan har bir insonning yuzidagi quvonchga mana shu oppoq qor sabab bo'lmoqda. Ushbu yog'ayotgan qor sizga qanday kayfiyat bag'ishladi? Dom yaxshi kayfiyat. Shuncha vaqtdan beri endi yog'ib turibsiz. Hammani kayfiyati zo'r. Ko'paysin qor. Yer yuzini qoplagan mayin qor ustida xayolga cho'mib ketayotgan har bir insonlarning taassurotlarini olishga harakat qilar ekanmiz. Ularning ko'pchiligi afsuski biz bilan taassurotlarini baham ko'rishni xohlashmadimi yoki bunday go'zal manzarani til bilan ta'riflay olmasliklarini tan olgan holda kameramizdan qochishga harakat qilishdi. Lekin bizni tuman obodonlashtirish bo'limi fidoi va mehnatkash xodimlari alohida e'tiborimizni tortdi. Mana aziz yurtdoshlar, bugun havo ancha sovuq qor yog'ishiga qaramasdan bugun bizning Ellikqal'a tumani obodonlashtirish boshqarmasi ayollari sovuq kunda ham o'z kuch g'ayratlarini ayamasdan tumanimiz obodligi uchun mehnat qilishmoqda. Biz ularni astoydil suhbatga chorlashga harakat qildik. Mana qish faslini juda ham yaxshi ko'ramiz. Qish fasliga qor dedim yaxshi ko'ramiz. Mana qor fasl qor yog'moqda. Hozir qorga qaramasdan bizlarni Ellikqal'a obodonlashtirish ayollari qizg'in ish jarayonida mana qorga qaramasdan sovuqdimi ishlayotirlar. Qish fasli o'zining mana shunday oppoq qorlari bilan go'zaldir. Uning qanchalik go'zalligini esa til bilan ta'riflash mushkul albatta. Mana shunday qishning sovuq, qorli, qurovli kunlarida aholining qo'lbola yasalgan va ishlab chiqarish sertifikatiga ega bo'lmagan isitish uskunalaridan foydalanishi oqibatida is gazidan zaharlanish holatlari uchrab turadi. Bunday hodisalarning oldini olish maqsadida Ellikqal'a tumanida Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari tomonidan aholi va yoshlar o'rtasida tushuntirish, targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Bu haqda hamkasbim Malika Abdullayeva hikoya qiladi.
Bugungi kunda mamlakatimizda yong'inlarning oldini olish va ularni bartaraf etish masalalariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Sohadagi yangi yo'nalishlar tashkil etilib, zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalari joriy etilmoqda. Quyi tizim xodimlarining javobgarligi oshirilib, yong'inlarning oldini olish bo'yicha profilaktik ishlar kuchaytirilmoqda. Kunigacha Favqulodda vaziyatlar vazirligi Ellikqal'a tuman bo'limi xodimlari kapitan Husniddin Ismoilov va leytenant Daston Allobirganovlar ishtirokida tumanli xalq ta'limi bo'limiga qarashli 40 va 45 sonli umumiy o'rta ta'lim maktablarida is gazidan zaharlanish va uning oldini olish choralarini ko'rish maqsadida o'quvchi yoshlar bilan uchrashuv o'tkazdilar. Seminar davomida mutaxassislar tomonidan favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish, ularning oldini olish, aholi hayoti va salomatligini, moddiy va ma'naviy qadriyatlarni muhofaza qilish chora-tadbirlari bo'yicha olib borilayotgan ishlar va aholi orasida is gazini tarqalishiga, tabiiy va is gazi bilan bog'liq baxtsiz hodisalar, kelib chiqish sabablari va oldini olish chora-tadbirlari haqida yoshlarga ma'lumot berdi. Hozirgi kunda kuz-qish mavsumiga profilaktik tayyorgarlik ko'rish va xavfsizlik chora ko'rish kerakligini uqtirdi. Shuningdek, yuqorida keltirilgan chora-tadbirlarga rioya qilmasligi oqibatida kelib chiqayotgan holatlar to'g'risida gapirib, buning oqibatida aholi uy-joylarga zarar yetgani va hattoki ushbu noxush hodisalarda insonlarning nobud bo'lganligi haqida misollar keltirib o'tdilar. Kapitan Husniddin Ismoilov aholi o'rtasida hozirgi kunda yong'in xavfsizligini oldini olish to'g'risida profilaktik tadbirlar olib borilayotgani haqida gapirar ekan, o'quvchilarga yong'in xavfsizligini oldini olish chora-tadbirlarga befarq qaramasliklari to'g'risida uqtirildi. Xonadonlarda isitish anjomlarining chorasini ko'rayotganda ehtiyot bo'lish, elektr moslamalarini yo'riqnomalarda ko'rsatilgan holda foydalanishni maslahat berdi. Ob-havoning keskin sovushi munosabati bilan aholining isitish vositalariga bo'lgan ehtiyoji sezilarli darajada ortadi. Bunday hollarda texnik xavfsizligi qoidalariga rioya qilmaslik turli ko'rinishdagi ko'ngilsiz hodisalarga olib keladi. Ushbu ko'ngilsizliklarning oldini olish maqsadida tushuntirish ishlari hududlardagi aholi xonadonlarida ham davom etdi. Har bir xonadonga kirilar ekan avval ularning isitish moslamalari bilan tanishib, xonadon egalariga is gazdan zaharlanish va uning oldini olish bo'yicha tushuntirishlar berib borishdi. Bir so'z bilan aytganda, bunday tushuntirish ishlari olib borilishi aholining is gazdan zaharlanishi va yong'inlarning kelib chiqishining oldini olishga xizmat qiladi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Ayni daqiqalargacha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. E'tibordan uzoqlashmang, yaqin soatlarda yaxshi yangiliklar bilan yana ko'rishguncha omon bo'ling.